Assalomu alaykum aziz tinglovchi. Ushbu kanalga xush kelibsiz. Videoroligimizni kuzatib borib, o'z fikr mulohazalaringizni kommentariyalarda yozib qoldiring va albatta like bosishga shoshiling. Jahongir Muxtarov Muhammadjanovich 1976 yilning 17-iyulida Qashqadaryoning Qarshi shahrida tug'ilgan. 1992 yil Qarshi shahrining Ulyanov nomidagi 10-chi maktabni tamomlagan va Toshkent farmatsevtika oliygohiga o'qishga kiradi. 1997 yil o'qishni tugatgach, meditsina sohasida ishlay boshlaydi. Jahongir Muxtarov san'atga yoshligidan qiziqib kelgan. Bu qiziqish uni bir lahzaga tinch qo'ymaydi. 2006 yil Toshkentga keladi va 2012 yil san'at va madaniyat oliygohi drama rejissyorlik fakultetiga o'qishga kirdi. 2016 yil oliygohni tamomladi. Hozirda ish joyi O'zbek milliy akademik drama teatrida aktyor sifatida va Don Cinema kino kompaniyasi prodyuseri va direktori. Hozirgi kunda kino va teatr san'atida eng reytingi baland talabgor iqtidorli aktyorlardan biri hisoblanadi. Jahongir Muxtarovning o'ynagan seriallari Sabr serialida Sodiq, Zurriyot serialida Istirobda Aziz, Yuraklar jangida Husayn, Tuhmat girdobi serialida Rustam, Qora Atirgul serialida Mehmetbey rolida, badiiy filmlari Kokteyl, Zulmagan rishta filmlarida salbiy va ijobiy rollarni maromiga yetkazib o'ynagan. Har bir o'ynagan roli xalqimiz ko'nglidan chuqur joy olmoqda. Ma'lumot o'rnida Jahongir Muxtarov 1996 yil uylangan, 3 nafar farzandi bor, 2 o'g'il, 1 qiz, ayoli uy bekasi. Oilasida san'atkorlar yo'q. Yolg'on gapirganlarni yomon ko'radi. Jahongir Muxtarovga kelgusi ishlarida omad, ijodiy parvozlar tilaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.